bu yengimiz xuddi mamlaqa tepasi kapalak krilishka yeng deyiladi va mana bu pasi qo'ltiq ostidan kelib uzun yeng tushadi yoki tri četvert qilsangiz ham bo'ladi va tegi mamlaqa manjet bo'ladi. Buyog'i pasi yeng bo'ladi, bo'ladi. Qo'lingizni mana bu joyi ochiq turadi. Juda ham chiroyli chiqadi. Ko'ynaklarga, kofta, bluzkalarga juda ham chiroyli chiqadi. Xuddi shuni qilishimiz uchun hozir biz yengimizni modellashtiramiz. Yengimizni modellashtirmasak ham просто oddiy yengimizni tepasini tushirib olamiz andoza asosimizga. Ikki qavati yengi. Pastga qilasizmi? Bu yoqqa. Bo'ladi shunda. Buning uchun mana yengimizni o'zini manbutga modellashtirib qilib qo'ysak ham bo'ladi. Yarim yeng kerak bo'ladi bizga. Mana bu yarim yengimizni olsak ham bo'ladi. Mana yarimta yengimiz. Buni mana bu yerga qo'yishimiz uchun, mana bu yerdan klyosh qilib bichib olishimiz uchun, klyosh qilib bichib olishimiz uchun biz buni modellashtirib bu yoqqa qilib ochamiz. Ochib klyosh qilib qo'yib olsangiz ham bo'ladi yoki mana shu joyini xuddi klyosh qilib, xuddi yubka sonsa klyoshka bichamiz-ku, o'shana qilib mana bu yerga andoza asosingiz mana bu joyi necha santimetr bo'lsa, xuddi shuni o'lchab mana bu yerga qo'yasiz. Qo'yib turib, keyin bu yog'ini klyoshka qilib olsangiz ham bo'ladi. Hozir mana buni andozasi qilsam ham bo'ladi. Tak. Bundan hozir kaltaroq yeng chiqadi. Mana bu yerdan o'lchaymiz. Mana bu asosimizni o'lchaymiz. Necha santimetr bo'lsa, mana bu yerga santimetrda qo'yamiz. Masalan, deylik, mana bu joyi 20 santimetr. 20 santimetr bu buklovda yarimi, mana bu ham yarim yengimiz. Yarimi orqa tomonda, ikki bukladi. Mana bu joy buklov. Bu buklov joyi yengimizni mana bu tepa qismiga, mana bu joyiga tushadi. Demak, mana bu joydan men 20 santimetrni mana bunday qo'yaman. Qo'yganimda tepadan 12 santimetr tushdi. 12 santimetr tushib, 12, 12, 12 qilib men qilaman. Keyin yengimizni bu yoqdan mana bu joyda tepadagi qirilishka joyi, ya'ni mana bu uzunligini necha santimetr uzun qilasiz, o'shani qo'yasiz. 15 santimetrmi, 20 santimetrmi, o'shani qo'yasiz. Hozir men 15 santimetr qilaman. Va 15 santimetr qilib bu yoqqa olib kelamanda va mana bu joyini qilaman. Mana. 15 santimetr qilib olib kelib va yengimiz tegini qilaman. Bu joydan bu tarafga 10 santimetr, 10 santimetr qo'yib, bu yoqda o'sha yengingiz uzunligini 3 četvert masalan, yengimizni 4 dan 3 bo'lagi bo'ladigan bo'lsa, uzun yengingizni 60 ni 4 ga bo'lasiz va 1 bo'lagini olib tashlaysiz. Demak, 15 kam 45 santimetr qilamiz mana bu joydan pastgacha uzunligini. 45 qilib, o'rtasini mana bu joyini tekislab endi hozir mana bu joyda kamroq, mana bu joydan olyapman. Yeng o'yindimizni tepa qismini. Bu yengimizni o'rnatadigan joy, mana bu joyimiz, yengimizni mana bu joyi. Bu yelka, mana bu joy o'rtasi va bu yengimiz uzunligini qo'yib qilamiz bu yog'ini. 15 santimetr xolismi, 20 santimetr uzunlikdami? Va buni yengingiz uzunligiga qarab uzun qilib tushirasiz. Bu qo'ltiq ostidan boshlab pastgacha uzunligi. Qo'yasiz, qilasiz va mana bu o'rtasini tikasiz. O'rtasini tikib ochganingizdan keyin bu bilagingiz yarmiga to'g'ri keladi. Bu yerda keyin pastki manjetingizni qo'yasiz uzunligini. Bilak aylanangizni o'lchab 3 cm tugmani taqilish o'tish haqqi bilan o'rtasini o'rtasiga belib, bu yerda manjetingizni qo'yasiz va ochasiz. Bu yerda ochganingizda mana bu joyingiz klyosh bo'lib, mana bunaqa bo'lib, tepasi osilib turadi. Va pasi yengi xuddi mana shu yengingizni hosil qiladi. Mana bu yerini ozgina burmaga tortasiz, chim tortib qo'yasiz. Xuddi shu yengingiz turadi. Bu qo'ltiq tomonini tikasiz, tegi bo'ladi, pastiga manjetingizni o'rnatasiz. Mana endi andozani biz ramkamizga ajratib olamiz. Endi buni tikish jarayonini boshlaymiz. Mana bu rastichka berganimiz yengimizning o'rtasi. Va mana bu qismini hozir maskov sichoq bilan tikib olamiz. Mana bu yengimiz manjetlari, buni olib turamiz. Birinchi bo'lib yengimizni chetini maskov sichoq bilan robotga qo'yamiz.
Birinci materialimizi qaytarıp 0,1 santimetrelik çöngülden tikilamanız. Yani yengemizde çetene tikip aldık. Şimdi bunu yeni bitteden bu kadar. Bu 1 cm'lik çöpte tikip alalımız. Mana chetini maskuz pichoq bilan obrabotka qilib oldik. Endi buni o'ngi tomonda 0,3 cm'lik chokda tikib, chokimizni ichki tomoniga yana ag'darib tikib olamiz. Ag'darma chok bilan ishlaymiz. Mana tikib oldik. Endi buni ichki tomoniga o'g'irib, mana bu joydan burchaklarini chiroyli qilib chiqarib, yana 0,5 santimetrlik chokka tikib olamiz. Endi esa buni o'ng tomoniga o'g'irib, tagidagi manjetlarini qo'yib olamiz. Mana bu joyi esa proyma chuqurligiga qo'yib tikiladi. Mana bu yengimizning manjet qismi. Mana bu o'rta chokini bir-biriga qo'shib tikib olamiz. Bir tomoniga dublerini yopishtirib oldik. Va burchak qismiga qirqib ketamiz. Mana endi mana bu tomonlarini
qismini tikib olamiz. Undan oldin esa bir tomonini 0.5 sm'da qaytirib tikib chiqamiz. Endi buni mana bunday qilib qaytirib, 0.5 sm'lik chopmani bu joydan qoldirib tikib olamiz. Burchagini chiqarib olamiz. Biz jarayonida bundan 2-2 sm tashlaganmiz taxminan hisobi uchun. Endi buni mana bu joyiga joylashtirib tikib olamiz. Va qolgan qismini taxminan hisobiga o'tadi. Albatta chokini ochiq holdaligida tikamiz. Endi mana bu manjet qismini bu yengimiz o'ylab tikib oldik. Endi mana bu joylarini qaytirib tikishda davom etkazamiz. 0.1 sm'dan chok berib tikib olamiz. Mana bu manjet orasiga kirgizib, tikishda davom etkazamiz. Yengimiz tayyor. Endi mana bu qismiga petli ochamiz, tugmachalarini tikamiz. Yengimiz deyarli tayyor. Va mana bu joyini proyma chuqurligiga qo'yamiz. Proyma chuqurligiga qo'yishimiz uchun ham mana bu joydan chok berib, pastakiga yog' olamiz. Yenimiz tayyor.